Shu qilgan ishing yoqmaydi o'g'lim. Bilmayman nimagadir ko'nglimdagidek ish qilmaysan-da. Labbay dada, assalomu alaykum. Mashinani nimaga minib kelding? Kaliti qani mashina? Bo'ldi dada, mana tushib ketyapman. Gapni ko'paytirmay ber, men o'rtoqlarim bilan o'tirishga kech qolyapman. Pul ham berken menga. Mana mashinani keldi. Mana pul. Hozir borib ko'rsatib qo'y. Men ertaga safarga chiqib ketaman. Qarab turmaysanmi meni mashinamga? Men mashinani tushunaman. O'g'lim, kecha kelganimda kecha ham mana shu ochiq edi. Qo'yib qo'ysang bo'lmaydimi? Nimaga sen ishlar cho'zib yuboryapsan? Meni uyaltirmagin. Qayga borsam, agar sen orqangdan gap eshitadigan bo'lsam, ertaga kelaman. Mana shu oshiq joylari qilib bo'lgan bo'lgin. Ha, bo'ldi dada. Bu yerda ham qo'yib ketaman. Bu taraflarni ham to'g'rilab qo'yaman. Hammasi siz aytgandek beradi. Usta, dadangiz ham katta usta bo'lganlar shekilli. Nimaga unaqa deyapsiz? Dadamdan usta bo'lmaganlar. Bo'lmasa nimaga sizga buncha ko'p aql o'rgatadilar? Dada, aqlingiz yetmagan ishga aralashmang deb aytmaysizmi unda? Bir paytlar xuddi sizdek fikrlardim men ham. Lekin ustozim Endi usta biz o'g'ilcha qalay? Kuydirmayaptimi? Ha yo'q, Ismoil ham o'zi usta bo'lib qoldi. Yaqinda patal beraman. Ha, yo'q-a. Usta shu meni o'g'lim qilgan ishlarimi? Ha, shularni Ismoil qilganda. Mana aytdi nimaga burchagi ochilib qolgan Ismoil? dada o'zi ochiq turadi bu. Ha, keyin siz ustamasiz, baribir tushunmaysiz-ku. Ismoil, Ha, qo'yaring usta. Endi o'g'lim shunaqa aqlli bo'lib ketgan-da. Mayli, ishlaringga xalaqit bermay, usta aka, sizga omonat topshirdim, ha? kelib turing aka, xafa bo'lmay ketasiz endi. Menga qara Ismoil, ota rozi, xudo rozi. Agar otang bu kasb bilmasligi mumkin, nima bo'lganda ham seni otang. Shuning uchun otangga nohaq bo'lsa-da sen gap qaytarmagin. Ko'yniga ozor beradigan so'z ishlatmagin. Aka, biz nima bo'lyapti? Otani farzanddan dili orishligi bu. Farzandni otaga oq bo'lganligidir. Shuni ikki qulog'ingga quyib olgin. Muhammad Yusuf akani bekorga klient ko'pmas ekanda. Faqat ishi, balki odobi ham puxta ekan. Menga xuddi shunday deb saboq bergandilar.